Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda embriologiya anatomiya darslarida so'ngida biz oshqozon ichak tizimi va boshqa Alloh taolo yaratgan inson tanasidagi mo'jizalar haqida suhbat yuritgandik. Bugün ushbu darsni davom etamiz. Individ o'z-o'zini yarata olmaydi. Alloh taolo shu uchun reproduktiv tizimni, ya'ni inson o'zini ketidan nasl qoldirishi uchun mana shu tizimni yaratdiki, inson ya'ni ko'payishi. Ushbu a'zolar erkak kishida olat, jinsiy olat va moyaklar, ayol kishida bachadon va ko'krak bezlari. Alloh taolo mana shu a'zolarni yaratdi, bir-biriga mana shunday muhtoj qildi, foydali foyda ko'rishi uchun. Buni endi o'zim qo'shimcha aytmoqdaman. Bu yerda davomida keltiriladiki, Alloh taolo bachadonda shunday bir bo'rtiq yaratdiki, bo'rtiqlarni joylashtirdiki, ya'ni biroz chuqur joylashgan o'yiqqa o'xshagan holati o'ng tomonda va chap tomonda. Demak, bachadonni mana shu o'ng va chapga bo'linganligini aytmoqda. Bu bo'linish o'sha chuqurligi tarzida keltirilmoqda. Erkak homila demak o'ng tomonda, ayol kishi, ayol homila, ayol jinsidagilar chap tomonda joylashadi deyilmoqda. Qachonki egizaklar bo'lsa, ular ikkala shu botiqlarni egallaydi. Bu borada zamonaviy ilmiy ma'lumotlarda bir dalil bilmadim. Ya'ni aynan erkak demak homila o'ng tomonda, ayol homila chap tomonda joylashish haqida. Ammo mana shunday ma'lumot Tibbun Nabaviyda kelmoqda, balki bu ma'lumotlar kelajakda ham o'z isbotini topar, balki isbotini topgandir, biz bexabardirmiz. Davom etamiz. Sperma urug' bachadonga tushganida bachadon uni to'liq qamrab oladi. Bu shu uchun sodir bo'ladiki, uni urug' o'ziga jalb qiladi. Ya'ni bachadonni urug' jalb qilar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotning so'zlarini inkor qilib bo'lmaydi, shubhaga olish imkoniyati yo'q. Shu narsani aytganlarki, ta'kidlaganlarki, bachadonni ichida bir farishta joylashadi va u nido qiladi: "Ey Alloh, menga urug' ber. Bir tomchi bo'lsa-da urug' ber", dedi. Qachonki urug' bachadonga tushganida u uni qattiq qamrab oladi. Shundan so'ng ayol kishi jinsiy maylni istamay qoladi. Ya'ni jinsiy aloqa qilishni, qo'shilishni istamay qoladi. Xohish so'nadi. Mana shu homilador bo'lganligining bir belgisidir deyilmoqda. Subhanalloh. Ushbu belgi hayvonlarda ham mavjud. Barcha hayvonlarda ham mana shu holat ro'y berar ekan. Bu Alloh taoloning mana shunday bir qonuniyatlaridan. Tabiblarning fikriga ko'ra, bachadon hech to'ymas bir xilqatga ega. Shunday deyilgan. Ninasitnaya natura rus tilida. Tabiatda mizoji hech to'ymas, ya'ni u unga qancha demak urug' tushmasin, u homilador bo'lishda shunchalik kuchli ekan. Shu ma'noni keltirmoqdaman. Erkaklik urug'i ayollik suyuqligi bilan uchrashganida ularning aralashishi va o'zaro ta'siri ro'y beradi. Bu jarayon xuddi kichkina-kichkina pufakchalarning hosil bo'lishi kabi.
ıssıklıktan hasıl buladı bu pufakçalar. Bu ıssıklık ise iki suyuklukning qo'shilishidan, aralashuvidan ıssıklık kelib chiqadi. Issiqlikda mana shunday xuddiki su qaynaganda bilqillab pufakchalar hosil bo'lgandek, demek bachadonda ham shunaqa bir jarayon, o'xshash jarayon bo'lar ekan. Ushbu kichkina pufakchalar o'zaro qo'shilib, yig'ilib bitta yagona yirik pufakni hosil qiladi. U yirikroq mana shunday bir sfera shakli, yumaloq bir shaklni hosil qiladi. Allohning izni bilan mana shu pufakka demak hayot kuchi kiritiladi. Ya'ni Alloh taolo unga bir hayot baxshida etadi. U jonlanadi. Shunday qilib kengayib ushbu urug' mustahkamlikka ega bo'la boshlaydi. Endi bu yerda urug' deyilganda mana shu zigota deyiladi ilmiy tilda. Ushbu ikki tuxum, hujayra va urug'ning qo'shilishi oqibatida hosil bo'ladigan mahsulot ushbu pufakcha. Bilamiz, gistologiya fanida yoki umuman anatomiyada, embriologiyada xususan mana shu hosil bo'lgan zigota bora-bora ma'lum bir blastula turli bosqichlariga o'tadi. Ya'ni 2 ta, 4 ta, 8, 16, 32 xuddi megabaytlarga o'xshaydi. Ko'payish orqali to'qima hosil bo'ladi. Ushbu bosqichni aynan aloqa bosqichi, ya'ni xuddi bir laxta desak, qon laxtasiga o'xshatsak, mana shu bosqich aynan shunga xos deyilgan. Aynan mana shu davrda farishta aynan bachadonni himoya qilib turgan, qo'riqlab turgan farishta shunday nido qiladi. Ey Alloh, erkak yoki yo Rob ayol, ya'ni Alloh o'g'il yoki qiz deb nido qiladi. Ya'ni bu yerda uning o'g'il yoki qiz bo'lishi belgilanadi deyilmoqda. Keyingi ushbu quyqa shaklidagi mahsulotning rivojlanish bosqichi bu unda qon tomir tizimining rivojlanishi. Bu qon tomirlar shu aloqani, ya'ni o'sha homilani boshlang'ich davrida oziqasini ta'minlaydi. Buni keyinchalik bu bosqichni bir bo'lak go'sh yoki mudg'a deb nomlangan, demak, bosqich deyish mumkin. Mana shu mudg'a demak hosil bo'ldi, unda qon tomirlar bor ekan. Shundan so'ng Alloh har narsani yaratuvchi Alloh, uning ismi bilan har narsa bo'luvchi Alloh, uning qudrati cheksiz bo'lgan Parvardigorimiz, u barcha narsaning xoliqi, barcha narsani boshqaruvchisi. Ushbu demak mudg'aga jon puflaydi. Shundan so'ng mana shu homila bachadondagi bachadon farishtasi o'sha paydo bo'lgan odamning demak ma'lum bir narsalarini qabul qilishni buyrug'ini oladi. Nimaga nisbatan? Ya'ni uning taqdiriga nisbatan. O'sha yaratilgan insonning ozuqasi, ya'ni rizqi, uning hayot uzunligi, qancha yashashligi, uning amallari, u o'zining hayoti davomida bajaradigan amallari, uning ya'ni muvaffaqiyatlari va muvaffaqiyatsizliklari barchasi xuddi hadisda aytilgandek o'shanda buyrug'i keladi. Demak, farishta buni qabul qiladi va o'sha homilaning taqdiri yoziladi. Yuqoridagi aytilgan narsalar shunda yozilar ekan.
Mana shundan so'ng 3 ta membranalar, ya'ni qobiqlar ushbu homilani atrofini o'raydi. Uning biri mashima, mashima deb nomlanadi, al-mashima. Va u aynan kindikka yaqin joylashadi. Homilani uni oziqlantiriladi, oziqlantiradi. Bu arabiyada bu yerda keltirilgan mashima biz o'ylayotgan o'sha aynan kindikdan boradigan yo'ldoshga qarab yo'nalayotganini tasavvur qilyapmiz. Yo'ldosh deb ayta olamiz. Aynan mana shu kindik orqali homila oziqa oladi. Onaning o'sha bachadonida turgan holatda u yo'ldosh orqali o'sha kindikdan oziqlanadi. Ikkinchi membrana o'sha qobiq uning peshob qobig'i hisoblanadi. Unda homilaning peshobi bo'ladi. Uchinchi qobiq bu qolgan demak uning homilaning hayot tarzidan chiqqan mahsulotlar ularning chiqindilari a'zolardan chiqadigan xuddi kattalarda chiqadigan oziqalarini oziqalari joylashadi deyilgan. Biz anatomiyada bilamiz amniyon, amniyatik qobiq bor. Bu qobiqlarni biz tasavvur qilamiz mana shunday. Biz bilamizki mana davomida kelmoqda. Davomida Imom Suyuti Allohga hamdlar aytib Qur'oni Karimdagi oyatni keltiradilar. Zumar surasi 39-chi sura 6-chi oyatini keltiradilar. Uning ichidagi mana shu iboralar: "U sizni onalaringiz qornida 3 zulmat ichida bir yaratishdan keyin yana boshqa yaratishga o'tkazib, asta yaratadir." Mana ajoyib aytilayotgan narsaga e'tibor bersak, sizni onalaringiz qornida 3 zulmat ichida bir yaratishdan keyin yana boshqa yaratishga o'tkazib, asta yaratadir deyilmoqda. Endi ulamolar ba'zilar buni o'sha paytlarda tafsirlarida 3 zulmatni o'rab turuvchi parda bu birinchisi homila, ikkinchisi bachadon, uchinchisi qorin deyishgan. Lekin keyinchalik ilmiy taraqqiyotlar bunga boshqacha to'liqroq aniqlik kiritishdi. Mutaxassislar o'sha tekshiruvlardan so'ng homilani o'rab turuvchi parda 3 qavat ekanini ma'lum qilishdi. Ajoyibki, onalaringiz o'sha qorida 3 zulmat ichida deyishi bejiz emas ekan. Bu zulmat pardalarini kim yaratdi? Alloh taolo yaratdi. Va bunda mana aytdik, bir bosqichdan ikkinchi bosqichga yaratishda o'tkazilmoqda. Aytdik, mana urug' edi. Bora bora mukammallashib asta sekin inson holiga kelishi kuzatildi. Nutfa edi aytdik mana. Nutfadan so'ng Alloh taolo uni mana shunday yaratdi nutfa holatida. Kim uni demak joyladi? Alloh taolo. U suv tuxumga ta'sir qilib urchib zuluk shakliga kirib bachadonga yopishdi. Alaqa deyildi. Uni kim yaratdi? Alloh taolo yaratdi. Shu zuluk sifat alaqa chaynalgan go'shtga o'xshash narsaga aylandi. Undan inson shakllana boshlaydi mana bilamiz. Suyak paydo bo'ladi, ustiga go'sht kiydiriladi. Shu obrazli qilib aytganda bu vaqtda o'tgan darslarda aytdik. Bu narsalar barchalari Alloh taoloning ishi. Hattoki homilador ayol ham qo'lidan biror ish kelmay eson-omon tug'ib olishini tilab yuraveradi. Bu ishlar Alloh taoloning vahdoniyatiga yorqin dalil emasmi? Mana shu narsalarni biz hozir mana muhokama qilmoqdamiz. Bu yerda boshqa bir amallar bilan Alloh taolo keyin yaratadi deyilganda o'sha tomchi, so'ng alaqa, mudg'a mana shu narsalarni aytilayotganda 3 ta zulmat deb mana shu 3 membrana, 3 demak qobiqni aytiladi deydi muallif Imom Suyuti. Alloh tomonidan berilgan homiladorlik uchun bo'lgan muddat yakuniga yaqinlashganda
Uchala demek qobiqlar yoriladi va shunda ayol kishi o'tkir og'riqni his qiladi va mana bu tug'ish oldidagi bo'ladigan tulg'oqlarni, og'riqlarni sezadi, his qiladi, qon ketadi. Mana shu demek tug'ish qoni deb nomlanadi. Demek tug'ish jarayonining o'zini mana shunday aytib berilmoqdaki, bu ham bir azobdek ko'rinadi. Bejizga hadislarda kelmagan, bu ham bir ayol uchun bir nima deydi, jihoddek bir u vafot etsa shahid maqomida deyiladi. Bu endi bilganlarimizdan qo'shimcha qilmoqdamiz. Shunday qilib bola tug'iladi. Lekin buni o'zi ham bir mo'jiza. Albatta bu mo'jiza bo'lmay boshqa narsa emas. Davom etamiz. Shu narsani bilish kerakki, bola ona qornida bo'lar ekan, homila shaklida. Onaning bel tomoniga yuzi bilan qaragan bo'ladi. U onani o'sha qornini tark etmoqchi bo'lganda boshi bilan pastga buriladi. Agar bu narsani sodir qilmasa, u bola, ya'ni homila onaning qorniga ikkala qo'llari bilan yopishib oladi. Shunda homila va ona vafot etishi mumkin, vafot etadi. Demek qanday ba'zi holatlarda bilamiz, mana homila vafot etibdi deydi yoki onasi ham vafot etadi. Demek bu yerda o'sha paytda mana Imom Suyuti keltirmoqdalarki, agar bola boshi bilan pastga to'g'ri burilsa tug'iladi, aks holda u noto'g'ri holatda onani qornini ushlab olgan bo'ladi ikki qo'li bilan va u shunday holatda vafot etadi deyilmoqda. Endi o'sha paytda ona bola vafoti mana shunaqa asosiy sabablari keltirilmoqdadir. Bunda og'riqni, ya'ni ayol kishi og'riqqa bardosh bera olmaydi deyilgan. Demek bir de juda kuchli og'riq bo'ladi, ona bunga bu og'riqqa bardosh bera olmaydi. Mana davomida aytilyaptiki, qachonki ona tug'ruq jarayonida vafot etsa, olimlar tomonidan shahid ketgan deb qaraladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu narsani bizga aytib o'tganlar deyilmoqda. Shunday qilib bola bu dunyoga keladi. Bu dunyoda turli tashvishlar, turli qiyinchiliklar, xatolar, turli noto'g'ri amallar bo'lgan bu bir dunyo. Kelajakda u bola begunoh, hech narsa qila olmaydigan, hech kimga zarar ham yetkaza olmaydi, hayot ham baxshida eta olmaydi, na o'lim, na qayta tiriladi. U hamma tomonidan yaxshi ko'riladi, ota-onasi tomonidan juda sevimli bo'ladi. U tomonidan, ya'ni uni eng yaxshi narsalar unga beriladi. Eng shirin va toza taomlar unga beriladi. Mehr va ota-onaning mana shu ikki tomondan bo'lgan bir e'tibor unga qaratiladi. Zero u juda ojiz. Demek mana yosh bolani juda sust va ojiz ko'rinishi keltirilmoqda. Ma'lum bir muddatdan so'ng uning demak bu sustligi ketadi, yakuniga yetadi. Uning xato kamchiliklari, u yo'l qo'ygan demak har qanday kayf safo bo'lsin, og'irlik bo'lsin, qiyinchilik bo'lsin, barchasi oxir oqibatda u uchun yakuni jannat bog'lari yoki azobli jahannam olovi. Alloh
undan asrasin. O'z rahim shafqati bilan bizga jahannam olovidan omonlik qilsin. Bu katta balolardan o'zi asrasin. Bizga mana shu hayot yo'lini go'zal ravishda yakunlamoqni nasib aylasin dedi. Qisqa qilib mana shunday, demak, insonning hayoti tug'ilishdan o'lishigacha shunday bir hayot yo'li ekanligini aytib o'tmoqdalar. Shunda qilib ey inson dedi, sen o'zingning yaratilishingga qara dedi. O'zingning oxiringga qara, oxiratingga qara, yakuningga qara. O'zingning amallaringning oqibatiga qara. Va men Alloh taolodan shuni so'rayman. Senga panohni senga bir yaxshi bir uning rahmati, bir yaxshi joylarni so'rab qolaman dedi. Mana shu joyda biz ushbu darsni yakunlaymiz. İnşallah devamında yine kızı kızık malumatlar bo'ladi inşallah. Hatta kamçilikler bo'lsa kamineden yutuq muvaffaqiyatlar bo'lsa Allah'tan. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.